الثاني من الله والعاجلة من الشيطان. إمام ترمزين روايته پیغمبر مزید کن لرکی خاطر جملیک الله دن شاشقلاهلی اسه شیطان دن. فقط شریعت استثناء کن شاش لرگن جایلر بار نماز گه شاشلش کرده اولیکن دفن قلش که شاشلش کرده قزبالان ازادش که شاشلش کرده قرزن قیترش که شاشلش کرده گناه که توبه که شاشلش کرده باشقه محللرده شاشلش شاشقلاهلی شیطان دن بولد سبب آدم شاشقلاهلی ده عدشد. رسول الله صلی الله علیه وسلم دائم حلیم و خاطر جم بگنلر حولوخ مگنلر شاش مگنلر مهلت برگنلر بزده هم ازمزه تجربه قلی کرسک همه من دشکلمز الانگه بیاندگن واقعه لرگه شنقه واقعه لبولده باشده الانگه بیانده کیدم یاندم نویل ایسید هیچ کم یاردم برالمید سیگه هیچ کم سیگه یاردم قلون چوزالمید یالغز بقلسیز تمام بولدم ادا بولدم دویل ایسید yo'lda oxiriga keldim deb o'ylaysiz va Allohga yolvorasiz. O'sha mahalda Alloh nusrat keladi sizga. So'ngra haligi alanga pasaya boshlaydi, sovib boshlaydi. Avvalgi hech kim qo'shilmayotgan edi, yordam beruvchi yo'q edi, hamma qochayotgan edi. Keyin-keyin o'rtakashlar paydo bo'ladi. Ishingizni hal qilib beradiganlar keladi. Ularning orasida rosi ham, soxtasi ham bo'ladi. Pulingizni olmoqchi bo'lishadi, hokazo. Bularni siz boshingizdan o'tkazishingiz kerak bu tajribalarni. So'ngra haligi murakkab bo'lgan ish sodda bo'lib sizdan bu narsa o'tib ketadi. Bu narsaga nima bilan erishiladi banda? Anat bilan, xotirjamlik va hilm bilan, muhlat berish bilan. Ana bu xulqning bizga foydasi qanchalik. Agar biz bu xulqni o'zimizda shakllantirsak, oilada bo'lsin, ko'cha-ko'yda bo'lsin, bozorda, mozorda, yurishda, masjidda, ishxonada bo'lsin, jang maydonida bo'lsin, hattoki hamma joyda bu xulq bizga yordam beradi.